Yangi mavsum, yangi uchrashuvlar, aql bovar qilmas kashfiyotlar va qiziqarli voqealar uchun yangi imkoniyatlar. Меня зовут. Меня зовут Константин Куксин. Мен этнограф, туркшунос, сайёх, Россия география джамиятинин ҳақиқий аъзоси, Москвадаги кўчманчилик маданияти музеи директори бўламан. Мен Тинкай Кретова, Қозоқистонда яшайман. Я много путешествую. Буюк даш тарихи ва маданиятини ўрганяпман. История и культура великой степи. Buyuk Dashtning ko'chmanchi madaniyati mening sevimli mavzuim. U bilan ko'p yillardan beri shug'ullanib kelaman va bu haqda gapiradigan narsalarim juda ko'p. Menimcha, biz sizdan ko'plab yangi, kutilmagan voqealarni eshitamiz. Qozog'istonga xush kelibsiz. Qozog'iston. Все мы родом из детства. И Чингисхан, величайший завоеватель. Hammamiz ham bola bo'lganmiz. Buyuk istilochi, tarixda yirik kontinental imperiyaga asos solgan shaxs. Chingisxon ham bundan mustasno emas. Mo'g'ullarning kichik Barjigin urug'idan bo'lgan. 9 yoshida otasidan yetim qolib tutqunlikda, qullikda yashagan va e'tibordan chetda qolgan bola qanday qilib tirik qolgan? Mo'g'ullarning barcha urug' qabilalarini birlashtirib Чингисхон yer yuzi xoqoni maqomiga sazovor bo'lgan. Mongolskiy klanni i получить titul Chingisxan, потрясатель вселенной. Yozma manbalar ko'p. Ularda Chingisxon turlicha talqin qilingan. Chingisxon juda ziddiyatli shaxs. Kimdir uni sivilizatsiyaning barcha yutuqlarini vayron qilgani kelgan iblis, do'zaxdan chiqqan balo. Butun yer yuzi xuddi mana bu yerdagi kabi dasht bo'lib, u yerlarda mo'g'ul otlari boqilishini istagan dajjal sifatida tasvirlaydi. Kimdir esa uni aksincha xalqlarni birlashtirib, yer yuzining 5dan 1 qismida tartib o'rnatgan donishmand siyosatchi. Buyuk davlat arbobi sifatida ko'radi. Manbalar bir-biriga zid. Bular Xitoy, arab va rus yilnomalari. Ammo sening tarixingni boshqalar yozgani achinarli. Ular ko'p hollarda asossiz, noxolis yozilgan. 1240 году участником похода в Чингисхан. Называется книга Нуцтовчо. Noyob xotira 1240-yilda Chingisxon yurishlarida ishtirok etgan odam tomonidan yozilgan kitob deb ataladi. Novostovsho 1240-yil. Bu matnni o'qisak hamma joyda ular deb yozilgan. Keyin esa u biz deb yoza boshlaydi. Kitob Xitoy iyeroglifida, ammo eski mo'g'ul alifbosida yozilgan. Shuning uchun u 19-asrgacha Xitoy arxivlarida chang bosib yotgan. Bu kitobni rus tadqiqotchilari topib U Xitoy yozuvida emas, balki eski mo'g'ul alifbosida yozilganini aniqlamagunicha, xitoyliklar uni almoyi aljoya, bema'ni so'zlar yig'indisi deb hisoblagan. Поговорим о детстве. Chingisxonning yoshligi haqida suhbatlashamiz. Uning otasi Yasug'ay Bahodir bo'lgan. U aslzodalardan bo'lsa-da, xon bo'lmagan. Boshqa bahodirlar kabi dovyurak, mart yigitlarni to'plab o'z vatanini himoya qilgan. Buyuk Dashtning 12-asr oxiridagi siyosiy vaziyati haqida tushunchaga ega bo'lish uchun keling. Oldiniga bu yerda kimlar yashaganini bir tasavvur qilib ko'ramiz. O'sha paytlarda bu yerda mo'g'ullar bo'lmagan. Mo'g'ul tilida so'zlashadigan qabilalar bo'lgan. Bular borjig'illar, kerayitlar, naymanlar, olqunitlar, qo'ng'irotlar va shu kabi boshqa ko'plab qabilalar. Халуты, ханкераты и многие другие. Булар тарқо қабилалар бўлганми? Они чувствовали своё единство только когда появлялись их соседи. Улар фақат қўшнилари, татарлар бостириб келганида бирдамлик ҳис этган. Уларнинг ҳозирги татарларга ҳеч қандай алоқаси йўқ. Татарлар ҳам гурух ва уруғларга бўлинган. Оқлар, қоралар, ёвои татарлар. Agar mo'g'ullar dashtida tatarlar otryadi paydo bo'lsa, mo'g'ullar shu zahotiyoq o'zaro urush janjalini unutib, tatarlarga qarshi jangga otlangan. Mo'g'ullar uchun tatarlardan dahshatliroq dushman bo'lmagan.
Tatarlar uchun ham mo'g'ullardan ko'ra shafqatsizroq dushman yo'q edi. Shuning uchun mo'g'ul tatar zulmi yoki mo'g'ul tatar bosqinchiligi atamasi o'z-o'zidan bemani, tuturuqsiz narsa. Janubda Gobi sahrosi ortida qudratli Sian, Xitoy davlati bo'lgan. Xitoyliklar o'z tarixini bilgan. O'sha paytda uning yaratilganiga 400 ming yildan ham ko'proq bo'lgan. Xitoyliklar agar dashliklar birlashadigan bo'lsa, Xitoy xarobaga aylanishini bilgan. Buyuk devor Xitoy imperiyasini hech qachon himoya qila olmagan. Xitoyni juda nozik va ustamonlik bilan yuritgan ayyorona siyosat qutqarib qolgan. Ya'ni ular bo'lib tashla va hukmronlik qil degan qadimiy tamoyilga amal qilgan. Ular har doim tatar va mo'g'ullarni bir-biriga qarshi qayragan. Ular bir-birini qirg'in qilayotgan paytda buyuk imperiya osoyishta uxlagan. Urush bir daqiqaga ham to'xtamagan. Rivoyatlarga ko'ra, erkaklar ust kiyimini yechmasdan ayollarini himoyalab, qurol-yarog'ini mahkamroq quchoqlab yotgan. Bu Yasug'ay Bahodir yashagan va uning o'g'li Timuchin tug'ilgan davrlar edi. Я слышала, что отец. Eshitishimcha, bo'lajak rafiqasi ulunning yuzini aravada bir ko'rgani o'g'irlab kelgan ekan. Shu to'g'rimi? Только мельком в кибитке. Это правда? Есть две версии. Официальная версия, что нет. Она была из алханутов, это подразделение рода ханкерат. Bu borada ikkita taxminiy fikr bor. Rasmiy taxmin bo'yicha yo'q, bunday bo'lmagan. U alqunut qavmidan bo'lgan. Bu qo'ng'irot urug'ining bir tarmog'i. Barjig'illar har doim o'zlariga mana shu urug'dan juftlangan. Aytishlaricha uni asir olishadi. Oliy janob Yasug'ay Bahodir esa uni ozod etib, o'ziga xotin qilib oladi. Juda ham romantik hikoya. Aslida esa Merkit urug'idan bo'lgan bir odamga unashtirilgan bo'lgan. Merkitlar Baykal ko'li atroflarida yashagan. Mo'g'ullar rivoyatlariga ko'ra, uni ko'rgach, Yasug'ay yuragi sevgi otashida yona boshlaydi. Kuyov esa jang qilish o'rniga qasos olishga qasam ichib Baykalga qochib ketadi. Bu muhim voqea, bu ulunning Yasug'ay Bahodir bilan qochishi. Aynan mana shu voqea bu sohibjamolning boqishi va Bahodirning kuchli ixtirosi butun insoniyat tarixini o'zgartirib yuborgan. Yasug'ayning muammosi nimada bo'lgan? U Qo'ng'irot urug'idan Sochixel ismli qizga unashtirilgan bo'lgan. Ular xohlagancha xotin olishi mumkin edi, ammo nikoh ahdiga amal qilgan. U birdaniga ikki xotinli bo'lib qolgan va ular birin-ketin farzand ko'rgan. O'g'irlab olib kelingan to'ng'ich xotini ulun unga 5 nafar farzand hadya qiladi. Yana 4 farzandi bor edi: Jo'ja, Qasor, Qochg'un, Opchi, bir qiz va 4 o'g'il. Sochixeldan esa Bektar va Bilbutay ismli o'g'illar tug'iladi. Ular Shimoliy Mo'g'uliston, Chingizxon tug'ilgan joydagi Annon va Kurlen daryolari oralig'ida yashagan. Chingizxon hozirgi Rossiya Federatsiyasi hududida tug'ilgan. Родился Чингисхан на территории современной Российской Федерации. Читинская область 8 километров от монгольской. Mo'g'uliston chegarasidan 8 km uzoqlikdagi Chita viloyatida mo'g'ullar u o'zlarining hududida tug'ilishi uchun yana bir manzil narroqqa bora olmaganidan qattiq afsuslanadi. Demak, hozirgi til bilan aytganda u rossiyalik. Chingizxonga nafaqat Qozog'iston, balki Rossiya Federatsiyasi ham da'vogarlik qilmoqda. Yasug'ay aslzoda badavlat odam bo'lgan, bosqinchilikdan foyda kelardi. Farzandlari ulg'ayib voyaga yetayotgandi. Bir safar qishda Kurlin bo'ylab ko'tishayotganida daryo ustidagi muzda oshiq o'ynash chog'ida Timuchin o'z hayotida muhim rol o'ynagan Jamuha ismli bir bola bilan tanishib qoladi. Jamuha Jajiratlar xoni o'g'li, aslzodalardan bo'lgan. Когда Айлунь родила сына. Bu to'g'ri. Ulun o'g'lini dunyoga keltirganida samo bilan so'zlashuvchi shomon chaqirilgan. U bolani qo'liga olganda go'dak kichkina kaftida nimanidir mahkam ushlab turganini ko'radi. Ochib qaralganida bu qo'yning to'piq suyagi kattaligidagi qotib qolgan qon edi. Shunda shomon Ulun, sen bu vahimali tunda oddiy bola ko'rmading. Sening o'g'ling katta bo'lgach, daryo-daryo qon to'kadi deydi. Qon o'sha tunda yoq to'kiladi. Yasug'ay Bahodir tatarlar bosqinidan nafaqat katta boylik bilan qaytib keladi, balki tatarlarning Temuchin ismli sardorini asir olib qaytadi. Xotini qiz emas, o'g'il tuqqanidan juda xursand bo'ladi. Chunki doimiy ravishda urush ketayotgan paytda qo'shinga jangchilar kerak edi. Yasug'ay Bahodir qadimgi dahshatli udumni qo'llaydi. Asirni ustunga bog'lab, pichog'ini chiqaradi va uning ko'krak qafasini yoradi. Yuragini sug'urib, uning oqib turgan qonini o'g'lining badaniga surtadi. Bu udumni yakuniga yetkazish uchun butun kuch-qudratini yangi tug'ilgan go'dakka bergan marhumning ismini o'g'liga qo'yadi, ya'ni uni Timuchin deb ataydi. O'sha 12-asrda otalar o'z o'g'illariga mana shunday o'ziga xos sovg'a bergan. Kuch va jasurlik hech kimga ortiqchalik qilmaydi. Ammo sovg'aning yomonligi shundaki, Mo'g'ul o'g'loni bir umr tatarlar ismini ko'tarib yurishiga to'g'ri keladi. Uni uchratgan har qanday tatar nima qilishi kerak? Носит татарское имя. Что должен сделать любой татарин, встретив его? Uni dushman sifatida qabul qilishi kerak bo'ldi. Qonli qasos qonunlariga ko'ra u o'ldirilishi kerak. Tatarlarda ham shunday an'ana bo'lgan. Ular asir olingan mo'g'ul yuragini sug'urib olib, o'g'illariga uning ismini qo'ygan. Dahshatli davrlar bo'lgan. Rostdan ham Temuchinni juda erta uylantirib qo'yishganmi? Знаешь, да.
Не только Тимучин, вообще была традиция. Ха, нафақат Тимучинна. Умуман, хамма егет ерта уйленген. Фарзандлар хақыда ғамқорлик қилиш анъанаси бўлган. Бола 9 ёшга тўлганида унга келин топиш пайда бўлинган. Tangraviylikka e'tiqod qiluvchi mug'ullarda 9 raqami muqaddas son hisoblangan. Nima uchun bunday qilinganini keyin tushuntirib beraman. Yasug'ay ham o'g'lini olib kelin izlashga tushadi va tabiiyki qo'ng'irotlar oldiga boradi. O'sha paytda qo'ng'irotlar boshlig'i Yasug'ayning qadrdon do'sti Desichin bo'ladi. Ular vaqti kelsa Bartoyjin Borte Temuchinga turmushga chiqishiga kelishib oladi. Borte tarjima qilinganida chag'ir ko'z ma'nosini bildiradi. Temuchin 9, Borte esa 10 yoshda bo'ladi. Qizning bo'yi yigitnikidan bir pog'ona baland edi. Chunki qizlar tez ulg'ayadi. Mug'ullar an'anasiga ko'ra Yasug'ay o'z o'g'lini qo'ng'irotlar tarbiyasiga qoldiradi. Shunday tartib qoida bor edi. O'sha dolg'ali zamonlarda bunday an'ana qizlarni himoya qilgan. Tasavvur qiling. Yoningizga 10 yashar bolani, bo'lajak eringizni olib kelishadi va u siz bilan bir oilada yashaydi. Ota-onangiz uni tarbiya qiladi. U oilangiz an'analariga, siz tayyorlaydigan taomlarga ko'nikib boradi. Mug'ullar bunday oila mustahkam bo'ladi deb ishongan. Yasug'ay o'g'lini qo'ng'irotlarnikiga tashlab ortiga qaytayotganida baxtsizlik yuz beradi. Bundan 800 yil burun nima bo'lganini hech kim bilmaydi, ammo aytishlaricha u yo'lda tatarlarga duch kelgan. Nima deb o'ylaysiz, tatarlar uni nima qilgan? Men bu voqeani eshitganman, aytishlaricha tatarlar Yasug'ayni zaharlagan. Убить они его не могли. Он увидел их костер в степи, а гость для кочевников. Улар Ясугайны өлдерә алмады. У дәштә татарлар гүлханын күрде. Көчманчы өчен мехман атайы Худа. Агар бу йергә минең айламны өлдергән ашаддый душманым килсә хам, уны йидираман, ичираман. Душманлардан химоя кыламан. Кейин исә үз йерләрем чегарасыгача күзәтеп куяман. Ху анавы йергәчә, кейин аркасыдан куып йитеп аламан да өлдираман. Aytishlaricha ular Yasug'ayni zaharlaydi. Zaharni unga o'zi o'ldirgan Temuchinning o'g'li beradi. Bu bir rivoyat, ammo rivoyatlar yashovchan bo'ladi. Tasavvur qiling. Men poyezdda Moskvadan Ulan-Batorga boryapman. 6 kun yo'l yurishim kerak. Men bilan birga Qozon davlat universitetida o'qiydigan mug'ul qizi ham bor. U 5 kun davomida menga tatarlarning qanday vahshiy, qo'pol ekanini, ularni ko'rishga ko'zi yo'qligini aytib, miyamni achitib yubordi. Men unda nima uchun tatarlarni bunchalik yomon ko'rasan deb so'radim. Birinchi sinfdan birga o'qigan do'stim tatar, xotini ham tatar dedi u. Keyin nima siz bilmaysizmi? Axir ular Chingizxonning otasini zaharlagan-ku dedi. Bu 800 yil avval ro'y bergan voqea. Hech kim buni isbotlab bera olmaydi dedim. U bo'lsa, bu muhim emas. Chingizxonning otasini ular zaharlagan, buni hamma biladi dedi. Mana rivoyatlar qanchalik yashovchan bo'ladi. Garchi tatarlar boshqa, hozirgi tatarlarga hech qanday aloqasi bo'lmasa-da, mug'ullar haligacha tatarlarni yomon ko'radi. Nima uchun jamiyatdan chetlashtirilish bunchalik yomon bo'lgan? Ular madadsiz, beydik dashda o'zlari yolg'iz qoladi. Ularni hech kimi yo'q odamlar deb atashgan. Dashda, yolg'iz o'tovda yashayotgan odamlarni shu yerdan o'tib ketayotgan har qanday odam shunchaki vaqtichoqlik uchun ham o'ldirishi, talon-taroj qilishi, ayollarni zo'rlashi, ularni qul qilib sotib yuborishi mumkin. Buning uchun hech kim qasos olmaydi. Ularni ochlikdan o'lim xavfi kutadi. 10 yashar bola ilk bor o'z xarakterini namoyon etadi. Ular baliq tuta boshlaydi. Mug'ullar baliq yemaydi. Ular ko'zida yosh bilan Temuchin baliq yegan deb hikoya qiladi. Temuchin o'z ukasini o'ldirgani rostmi? Как раз в это время. Бектер, он был ровесником Темучина. Bektir u Temuchin bilan tengdosh bo'lgan, ota bir ukasi. U baquvvat bola bo'lgan. Qorni to'ymayotgani uchun ukalarining ovqatini tortib ola boshlagan. Shunda Temuchin bilan Xasar uni o'ldirishga qaror qiladi. Xasar oldidan, Temuchin esa orqasidan boradi va kamondan o'q otadi. 10 yoshlar atrofida ularning kichkina kamoni bor edi, ammo u bilan odam o'ldirsa bo'lardi. Ular kamondan o'q uzgan ondayoq uka o'ladi. Bilasizmi, o'limi oldidan Bektir nima degan? Xo'sh, nima degan? Пожалуйста, не разоряйте моего очага. Бельгутая не трогайте. Перед смертью мальчик просит родом брать. Iltimos, belgutoyga tegmanglar. O'lim oldidan bola tug'ishgan ukasiga tegmaslikni so'raydi. Agar ajal oldida turib ukasiga shunday g'amxo'rlik qilgan ekan, demak Bektir unchalik ham yomon bola bo'lmagan, ammo unga ko'p hollarda salbiy baho beriladi. Darvoqa, Temuchin belgutoyni hech qachon xafa qilmagan va boshqa ukalariga qaraganda ko'proq yaxshi ko'rgan. Temuchinning onasi qotillik haqida bilgan. Ulun erining qamchisini olib, uni o'lasi qilib savalagan. Ey sen bo'rivachcha, ukangni o'ldirishga qanday qo'ling bordi? Axir bizning o'z soyamizdan boshqa do'stimiz yo'q-ku. Qamchimizdan boshqa hech vaqoimiz yo'q. Endi nima qilamiz deydi. Ulun oqila ayol bo'lgan. Tasavvur qiling. O'ldirilgan bolaning onasi Sachixel nimalarni his qilgan? Shomon Targ'otoy, ya'ni Temuchinning amakisiga bo'rivacha ulg'ayib sening bo'g'zingdan oladi deydi. Bilasizmi, Targ'otoyning Temuchin oilasiga qilgan yomonligi nima bilan tugashini bilish uchun shomon bo'lish shart emas. Bu shundoq ham ayon edi. Targ'otoy boladan qo'rqardi. U 300 nafar askarini Temuchinni o'ldirishga jo'natadi.
Temuchin Burxan Xolmun tog'iga yashirinadi va 9 kun o'sha yerda bo'ladi. U yerda suv yo'q edi. Toshga tushgan shudring suvlarini yalab jon saqlaydi. Keyin qochishga harakat qiladi, ammo uni tutib olishadi va Targ'utoy qarorgohiga olib kelishadi. Temuchin 5 yil bo'ynida taxtakach bilan yuradi. Bu juda dahshatli jazo edi. Buni juda xavfli jinoyatchilar uchun xitoyliklar o'ylab topgan. To'g'ri, 1 yil o'tgandan so'ng kunduz kuni uning bo'ynidan taxtakashni olib qo'yishgan va Temuchinni qul qilib ishlatishgan. U asir olingan tatarga yordamchilik qiladi. Temirchilik, yog'ochdan narsalar yasashni o'rganadi va amakisining qo'shini uchun kamon o'qlari, nayza va uchliklar yasaydi. Temuchin 15 yoshga kirganida qochishga muvaffaq bo'ladi. Был большой праздник середины лета. Монголы любили выпить. Mug'ullar spirtli ichimlik ichishni yaxshi ko'rgan. Bayramda hamma, hatto soqchilar ham ichib mast bo'ladi. U taxtakachi bilan o'zini qo'riqlayotgan bolani urib o'ldiradi. Kurilin daryosigacha yugurib boradi va o'zini suvga tashlaydi. Taxtakach qurib qolgan edi va uni oqim bo'ylab oqizib ketadi. O'ziga kelgan mug'ullar tabiiyki bolani izlashga tushadi va uni topadi. Ammo uni ulardan oldinroq Sarganshit ismli bir odam topib oladi. U Temuchinni sotmaydi, balki qutqaradi. Nima uchun? Buni biz bilmaymiz. Ehtimol Targ'utoy o'ljani teng bo'lmagandir yoki bir narsa bo'lgandir. Sarganshitning o'g'li Temuchinni otoga, otasi oldiga olib keladi. Buni ko'rib Sargan qo'rqib ketadi. Sen nima qilib qo'yding? Men senga uni qo'yib yubor degandim. Nega bunday qilding? Agar bizni topib olishsa o'ldirishadi deydi. O'g'li esa ota qutqardikmi, demak oxirigacha qutqaraylik. Agar biz chiqarib yuborsak uni o'ldirishadi deydi. Qizi 14 yashar kedan esa shunday deydi. Ota, agar kichkina qushcha chakalakzorga uchib kelsa, chakalakzor uni qutqaradi. Nega endi bizning o'tog'imiz og'ir ahvolga tushgan Temuchin uchun shunday chakalakzor bo'lmasligi kerak? Muqaddas bitikdagi bu muhim misralar tarixchi sifatida men uchun Sargan Temuchinni shunchaki ermak yoki qasos olish uchun qutqaradi, ammo u tavakkal qilishdan qo'rqadi. Lekin uning bolalari, Temuchinga tengdosh bo'lgan qiz bilan bola uni qutqaradi. Agar ular o'tovdan Temuchinni topib olishsa, barchasini o'ldirishadi. Ammo ular og'ir ahvolga tushgan begona bola uchun tavakkal qilishga tayyor. Aynan mana shu yigit va qiz ulg'ayib katta bo'lishganida Sariq dengizdan O'rta Yer dengizigacha cho'zilib ketgan ulkan imperiyaga asos soladi. Temuchin qochadi. Temuchin bijal. Shoshmang, shoshmang, ularning izidan quvishmaganmi? Ещё как гнались. И знаешь, что спас Темучина? Rosa quvishgan. Bilasizmi Temuchinni kim qutqargan? Tatarlar, o'zlari bilmagan holda. Temuchin otda oldinda yugurib ketyapti, ortidan esa quvib kelishyapti. Hamma bola onasining oldiga ketyapti, boshqa qayerga ham borardi deb o'ylagan. Shu payt tatarlar qo'shini Temuchin joniga ora kiradi. 2 года Temuchin провёл в юрте с мамой и братьями. Temuchin 2 yil o'z o'tovida onasi va ukalari bilan birga yashaydi. Nima deb o'ylaysiz? Bu yerda u nima bilan shug'ullangan? Ehtimol aynan o'sha paytda unda o'ziga o'xshaganlarni birlashtirish yoki amakisidan qasos olish rejasi paydo bo'lgandir. Ko'pchilik shunday deb o'yladi va butun dunyoni qanday zabt etishni o'ylagan Chingizxon tarixi sarlavhali kitoblar yoziladi. 15 yoshigacha u bu haqda o'ylamagan. U oiladagi katta erkak bo'lgani uchun doim oilasini boqish tashvishida yurgan. U amakisidan qanday qutulish, umuman qanday tirik qolish haqida o'ylagan. U ukalariga ishlashni taklif qiladi. Они делали железные вещи, резали. Asrlikda bo'lgan vaqtida temirchilikni, yog'ochga o'yib naqsh solishni o'rganib olgandi. Temuchin temirchi edi. Chingizxon bilan bog'liq ko'plab xalqlar uning buyuk ishlari bilan faxrlanadi. Temuchin был табун в 9 лошадей. Как же так получилось, что он Qanday qilib u jangchiga aylangan, otryad tuzgan? Собрал отряд. Лошадей украли. Otlarni o'g'irlab ketishadi, chunki ular jamiyatdan chetlashtirilgan odamlar bo'lgan. Mijozlar tarqatgan mishmishlar yomon niyatli odamlar quloqiga yetib boradi va ular otlarni o'g'irlab ketadi. Ana shunda Temuchin yig'laydi. U amakisi Targ'utoy qamchi bilan savalaganda ham, taxtakach bo'ynida 30 daraja sovuqda muzlab, go'shti bilan birga ajralib tushganida ham yig'lamagandi. Bu yerda u umidsizlikdan, mushkul ahvolga tushib qolganidan yig'laydi. U 2 yillik mehnati mahsulini bir zumda yo'qotgandi. Alamidan o'g'rilar qoldirib ketgan cho'loq otni minadi va ular izidan ketadi. Yo'lda o'ziga o'xshab jamiyatdan chetlashtirilgan bo'lajak qo'shinning birinchi navkari Borchani uchratadi. Ular birgalikda otlarni qaytarib oladi. Shunda Temuchin o'ziga o'xshagan odamlar bir-biriga yordam bersa, yashash oson bo'lishini tushunadi. Temuchin atrofiga o'zi kabi odamlarni yig'a boshlaydi. Uning yoshlikdagi do'sti Jamuha shu yerda bo'ladimi? Jamuha taqdiri mutlaqo boshqacha kechadi. U yaxshi oiladan chiqqan edi. Bo'ynida taxtakach bilan yurmagan. Bayramlarga borgan, go'zal qizlar bilan suhbatlashgan. Bilasizmi? Eng fojiali voqealardan biri u Borteni sevib qoladi. Borte unga rad javobini beradi. Borte unga sevgilisi borligini aytadi. Jamuha esa bundan qattiq xafa bo'ladi. Darvoqa, Temuchin bilan Bortening to'yi qachon bo'lgan?
Тимучину было 18 лет, когда он вспомнил аборт. Тимучин бортини эске олганда 18 ёшда бўлади. У эҳтимол бортини аввал ҳам эслагандир, аммо ҳозир унинг отлари бор. Уйда қандайдир тартиб-интизом ўрнатади ва энди уйланишга қарор қилади. Ўша пайтларда қизлар эрта турмушга чиққан. У Борте уйига боради. Досичин уни таниди ва Борте уни ҳалигача кутаётганини айтади. Бунинг тарихи жуда қизиқ. Что Борте его дождалась? Я думаю, менимча у бўлажак оиласини таъминлаш учун янада кўпроқ нарсаларга эришишни хоҳлаган. Так мыслят многие современные молодые люди. Бугунги аксарият ёшлар шундай деб ўйлайди. Олдинига ишга кирай, уй, машина олай. Уйланиш ҳақида кейин ўйлаб кўраман, тўғрими? Йўқ. Темучин ёшлигида Борте ўтоғида бўлганида кедр ёғочига ўйиб ишланган нақшлар ҳам, ипак пардалар ҳам, хонининг ҳашаматли либослари ҳам уни ҳайратлантира олмаган. У ўзига тўқ одамнинг ўғли бўлган, босқинчилик ясуғайга мунтазам равишда фойда келтириб турган. Бу ерда у улуғвор хон ўтоғини кўради ва Борте хон қизи. Ўзи эса назардан қолган, оддий бир ҳунарманд йигит эканлигини тушунади. Ҳунармандлар Муғулистонда аҳолининг энг жирканч гуруҳи ҳисобланади, яъни ким қўл билан нимадир ясаса, демак, у ҳеч ким эмас, жанг қилиш ва босиб олиш керак. Шунда у, мен қалин пули тўлашга қодир эмасман дейди. Шунда Досичен, нималар деяпсан? Ҳеч нарса керак эмас. Сенинг отанг менинг ҳаётимни сақлаб қолган. Мен сени ўз ўғлимдек тарбия қилишим керак эди деб жавоб беради. Досичен Темучинга шундай дейди. Темучин, сенинг кўзларинг худди олога, юзинг эса шафаққа ўхшайди. Вақти келиб, сен эгарда мустаҳкам ўтирадиган бўласан, мен буни ҳис қиляпман. Борте сени кутди. Ҳозир той қилайлик. Қачон бой бўлсанг, қалинни ўшанда тўлайсан. Агар Досичен келажакда унинг ким бўлишини билганида эди. Агар Досичен Темучин дунёнинг 5дан 1 қисмини Борте пойига ташлашини билганида эди. Агар Досичен ўлимидан сонг Борте Сариқ денгиздан Ўрта Ер денгизигача бўлган улкан империяни бошқаришини билганида эди. Хонлар ҳам, императорлар ҳам, кроллар ҳам унинг оёғига тиз чўкиб ундан шафқат кутади. Аммо у буни билмасди. У ўз қизини жамиятдан четлаштирилган оддий бир чопон ва ҳунарманд, берган сўзига содиқ инсонга узатади. Қўнғиротларнинг буюк сардорига шон-шарафлар бўлсин. Но вроде все складывалось неплохо. Қандай қилиб у буюк саркарда бўлган ва шундай улкан қўшин тузган. Вокруг себя такой огромный отряд. Темучинни жангчи қилган нарса бахтсизлик. Бортени тўйдан кейин кўп ўтмай меркитлар ўғирлаб кетади. Улар Темучиннинг отаси ўғирлаб кетган улун учун қасос олганди. Темучин понимал, что он должен вернуть ее. Темучин уни қайтариб келиш шартлигини тушунади ва қўшин тўплай бошлайди. Унга Темучинннинг отаси билан дўстлиги ҳурматига Ван Хан ёрдам беради. Темучиннинг ўзи унга Бортенинг ўғирланишидан олдин худди аввалдан сезгандек қиз сепидан бир сувсар постин ҳадя этиб, шу дўстлик ҳақида эслатган. Бу ҳозир ҳам зўр совға ҳисобланади. Жамуха Борте ўғирланганини билиб, ўзи севган аёлини қутқаришга отланади. Билсизми, Жамуха олийжаноб инсон бўлган. Кўп ҳолларда унга Темучиннинг акси деб таъриф беришади. Йўқ, у дашнинг сонги март, жасур ўғлони бўлган. У севимли аёлини қутқариб, уни тутинган акасига бермоқчи бўлади. Разил, қабих одам бундай қилмаган бўларди, аммо энг муҳими, Темучин атрофига одамлар сувдик оқиб кела бошлайди. У афсонага айланади. Айтинг-чи, афсонага айланиш учун нима қилиш керак? Темучин от устидан бурилиб айтган ушбу оддий жумла унинг ёшлигида "Мен сени кутаман" деган қасамёди билан тенг эди. У Бортени қутқаради. У ўзига ўлжа олмади, ҳаммасини жангчиларга тақсимлаб берди. Siz menga yordam berdingiz, hammasini olinglar deydi. Men o'zimga tegishlisini oldim deb sohib jamol Bortenni ko'rsatadi. Ammo uni bir syurpriz kutayotgandi. Троянская война. Борте ждал Темучина. Но ждал его один сюрприз. Какой? Борте homilador edi. На обратном пути в Монголию родила. U ertandan ko'zi yoradigan ahvolda edi. Mo'g'ulistonga qaytilayotganida yo'lda u o'g'il ko'radi. Mehmon. Kimning mehmoni? Qayerdan kelgan mehmon? Qo'shin uning ustidan kula boshlaydi. Homilador ayol uchun kurashibmiz. Bu uning o'g'li emas deyshadi. Shunda Temuchin barcha jangchilarni yig'ib bolani qo'liga oladida, bu mening o'g'lim. Borte homiladorligida asirga tushgandi. Agar kimdir boshqacha o'ylaydigan bo'lsa, qilichim qanchalik o'tkirligini o'zida sinab ko'radi deydi. История Казахстана и история России связана именно со Qozog'iston tarixi bilan Rossiya tarixi Chingizxonning aynan katta o'g'li Jo'ji bilan bog'liq.
U Chingizxonning boshqa o'g'illariga o'xshamaydi. U mehribon, oqko'ngil inson bo'lgan. Shariatni yaxshi ko'rgan, otasining buyruqlariga zid ravishda ko'plab xalqlarga mehr-shafqat ko'rsatgan. Shu darajada yaqin ediki, natijada Jamuha Temuchin yashayotgan joyga ko'chib keladi. Borti uchunmi? Sevgan ayoli oldida bo'lish uchunmi? Albatta, uning yonida bo'lish, bir qiyo boqishini ko'rish uchun shu yerga ko'chib keladi. Borti agar Jamuha bilan bog'liq turli mishmish tarqaladigan bo'lsa, Temuchin bugungacha barcha narsalarni o'zi yo'q qilishi mumkinligini tushunadi. Qolaversa, keyin unga ham juda qiyin bo'lgan. Bilasizmi? Temuchinning fe'l atvori o'zgara boshlaydi. U yanada qattiqqo'l odamga aylanadi, qo'pol so'zlar ishlata boshlaydi. U asta-sekinlik bilan Chingizxonga aylana boshlagandi. Jamuha esa uning yonida shunday bir dilbar, yoqimli odam edi. Unga tasalli berib shunday deydi: "Bunday xayolga borma. Temuchin seni jonidan ham yaxshi ko'radi." U o'zining ayollik qalbi tufayli tutingan ikki og'a inini urushtirib qo'yishdan yaxshiroq narsa o'ylab topolmadi. Voqea qanday bo'lganda, ular har doim uchovlon, aniqrog'i to'rtovlon birga yurardi. Jamuha, Temuchin va Borte kichkintoy Joji bilan. Bir safar tabiatdan quvnoq yigit Jamuha, "Temuchin, qara, o'tlar kamayib qolibdi. Yur, qo'ylarni qo'shni vodiyga haydaymiz," dedi. Temuchin bunga rozi bo'ladi. Jamuha otini choptirib ketadi. Borte esa eriga qarab shunday dedi: "Aziz jufti halolim Temuchin, nima? Jamuha sening xoningmidiki, qo'ylaring qayerda boqilishini hal etsa?" Temuchin: "Jamuha butun dashtga hukmronlik qilishni istaydi. Ular janjallashmaydi, ammo alohida yuradigan bo'ladi. Ikki og'a ini yoshi 20 da edi. Ikkalasi ham yangi qonunlarni ishlab chiqa boshlaydi. Aniqrog'i, Jamuha qonunlari shunchaki buyuk dashtning qaytadan tiklangan qonunlari edi. Kim kuchli bo'lsa, shu haq bo'ladi. Agar sen egarda mustahkam tursang, bir daqiqada tarang tortilgan kamondan 20 ta o'q uzolsang, qilich chopishni bilsang, unda otlar uyurini olib ket, sohib jamol qizlarni o'g'irla. Moviy osmon ostida qisqa umrdan zavqlanib yasha. Bu xunlar turkiy xalqlar shiori." Это девиз хунну. Девиз тюрк. Temuchin qonuni qanday bo'lgan? Temuchin сказал: "В моём улусе всё будет иначе." Mening ulusimda boshqacha bo'ladi. Begona otlarni o'g'irlaganlarga o'lim, do'stini aldaganga o'lim. Обманул товарища. Смерть. Это была Бу Чингисхон ясогының беренче тахрирымы? Темучин тогда еще не думал, что создает что-то новое. Он думал о себе, изгое, и о других изгоях, своих друзьях. Он не мог их предать. Ведь если бы Temuchin o'sha paytda qandaydir yangi narsa yaratayotganini bilmagan, u o'zi jamiyatdan chetlashtirilgan kishilar, do'stlari haqida o'ylagandi. Ularga xiyonat qila olmasdi. Agar Jamuha qonunlari amalda davom etganida, jamiyatdan chetlashtirilgan odamlar qonundan tashqarida qolib ketgan bo'lardi. Temuchin uchun eng muhimi xiyonat qilmaslik edi. Temuchin bilan Jamuha qonunlari bir-biridan keskin farq qilardi. Dashtda shiddatli urush boshlanishiga faqat bir kichkina uchqun yetishmayotganini barcha juda yaxshi bilardi. Jamuhaning Taychar ismli ukasi bor edi. U otlarni o'g'irlab, tezroq uylanish uchun bosqinchilik uyushtiradi. Bu esa katta muammo keltirib chiqaradi. Odatda bunday o'g'irlik uchun agar yetib olinsa, bir-ikki tayoq urilgan, har qalay begona emas, o'zlarining odami. Temuchinning yangi qonuni bo'yicha uni tutib olishadi, o'ldirishadi. Bundan xabar topgan Jamuha vajohatga to'lib qora bulutdek Temuchin o'tog'iga bostirib kiradi va ukasini o'ldirgan odamlarni berishni talab qiladi. Temuchin o'z qonunlarini ro'kach qilib, uning talabini rad etadi. Jamuha Temuchin o'tovdan chiqib shunday deydi: "Endi sen mening akam emassan. Senga kim yordam berganini esingdan chiqaribsan. Xotiningni kim qaytarib berganini unutibsan." Shundan so'ng tutingan og'a-ini o'rtasida urush boshlanadi va u salkam 20 yil davom etadi. Temuchin va uning odamlari ko'p martalab sasigan suv ichishga va o'z oti go'shtini yeyishiga to'g'ri keladi. Ammo taqdir g'ildiragi xuddi tarix g'ildiragi kabi har doim aylanib turadi. Temuchinga omad kulib boqadi. U xitoyliklar bilan ham, kiraytlar bilan ham, keyin esa naymanlar bilan ham kelishib olishga muvaffaq bo'ladi. Natijada jamiyatdan chetlatilganlar g'alaba qozonadi. Tarix istak mayliga ega emas deyishadi. Zero uni kimningdir istak va xohishiga ko'ra o'zgartirishning iloji yo'q. Agar Temuchin daydi o'qdan o'lib, Jamuha g'alaba qozonganida nima bo'lardi? Xuddi turkiy xalqlar yoki hunlardagi kabi urug'doshlik davlati bo'lardi. Bu yerda urug' oqsoqoli boshliq yoki xon hisoblanadi. Temuchin esa imperiya yaratadi. Unga qarindosh urug'chilik, nasl-nasab muhim emasdi. Unga turli millat, turli din vakillari xizmat qilgan. Ular uchun nasl-nasab emas, umumiy g'oya muhim hisoblangan. Temuchin imperiyasi mana shunday bo'lgan. 1206-yilda Burxan Xoldun tog'i etaklarida uni oq kigizga o'tkazib, Chingizxon deb e'lon qilishadi. Bu ism emas, bu xonlarning buyugi, butun olam xoqoni degan maqom. Mana shu maqomi bilan u tarixdan joy olgan. Chingizxon. Это не имя, это титул. Величайший из ханов, подобный океану, потрясатель вселенной. С этим титулом он и вошел в историю.